O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasining Genetika va O'simliklar eksperimental biologiyasi instituti Genofond laboratoriyasi mudiri akademik Abdumavlon Abdullayevning ozodlikka aytishicha, paxtaning yangi ko'paysin navi Jizzax viloyatining Paxtakor tumanidagi Semurg fermer xo'jaligida sinovdan o'tkazilmoqda. Hamkasblari yaratgan ko'paysinning o'ziga xos xususiyatlari to'g'risida gapirar ekan, akademik Abdullayev bunday dedi. Boshqa g'o'zanovlardan judayam farq qiladi. Birinchidan, morfologik xususiyati butunlay boshqacha hozirgi ekilayotgan g'o'zalardan. Yoprog'ilari kichkina, ko'saylari judayam katta emas, 5 grammdan 7 grammgacha. Buni hammadan xususiyati shundan iboratki, qichan piramidal joylashgan hamma ko'saylari. Shuni hisobiga ilgarigi domlalarimiz tomonidan yaratilgan g'o'zani gullashi, uni ko'sagini ochilishi ochiritimdan keladi-yu. Bunda ochirit yo'q. Ochiritsiz birdaniga ko'proq intensiv, ya'ni pastdagi shoxni birinchi o'rnida ko'sak ochilgan bo'lsa, uni ikkinchi o'rindagiga qarab turmaydi. Ikkinchi sem ochilib ketaveradi, ikkinchi joy bo'g'imda joylashgan. Olim paxtaning har bir navi o'z xususiyatlaridan kelib chiqib, yer tanlashini, shuning uchun yangi nav yaratilgani u butun mamlakat dalalarida ekiladi degani emasligini eslatib o'tdi. Rayonlashtirish degan narsa bor. Shuning uchun respublikamizda 20 ga yaqin g'o'za navi ekiladi. Bu g'o'za navlarining ichida bir-biridan ham kesishanligi, suvsizlikka chidamliligi, shoqlanishi, o'g'itga bo'lgan munosabati, hasharotlarga bo'lgan munosabati bilan bir-biridan farq qiladi. Akademik Abdullayevning aytishicha, paxtaning yangi ko'paysin navi hozircha Jizzax viloyatida rayonlashtirilmoqda va bu yil 7000 gektar maydonga ekildi. O'zbek olimlari ko'paysinni ko'paytirish ustida ish olib borayotgan bir paytda Rossiya hukumatı o'z hududida paxta ekmoqchi. Itartas 21 avgust kuni Rossiya Federatsiyasi Sanoat va Savdo vazirligi Rossiyada paxta yetishtirishni qayta tiklash mamlakat to'qimachilik sanoatining paxta importiga qaramligini kamaytirish niyatida ekanligi to'g'risida xabar qildi. Lekin agentlik paxta yetishtirishga oid rejaning parametrlari haqida hech narsa yozmadi. Rossiyalik paxtakor olim, biologiya fanlari nomzodi Vasiliy Fursovning ozodlikka aytishicha, Rossiyaning Astraxan oblastida paxta yetishtirish uchun sharoit mavjud. Biroq hozircha bu mintaqada paxta ekilgan maydon hajmi o'ta kichikdir. Ozodlik Astraxan oblast qishloq xo'jaligi vazirligi mas'ul xodimi Georgiy Konstantinovdan bu yil qariyb 90 gektar maydonga chigit ekilganini so'rab bildi. Ma'lum bo'lishicha, mazkur maydonning 20 gektarida paxtani tilga olganimiz paxtakor olim Vasiliy Fursov yetishtirmoqda. Ma'lumotlarga qaraganda, Astraxanda ilk bor o'tgan asrning 50-chi yillarida paxta ekib ko'rganlar. 1992 yili o'zbekistonlik mutaxassislar yordamida bu oblastda yana paxta ekishga urinildi va 525 gektarga chigit qadaldi. Lekin tajribani mustahkamlash davlat tomonidan moliyalashtirilmagani bois paxtadan voz kechilgan o'shanda. Astraxan oblast qishloq xo'jaligi vazirligidan olingan ma'lumotga ko'ra, kelasi yili olim fermer Fursov 265 gektar yerga paxta ekmoqchi.